Ofitsiant, Labay. Uka, qara. Xo'sh. Menga qara. Hozir bir jonon bilan kelaman. Aha. Bo'sh joy bormi desam, yo'q aka deysan. Bemalol. Xo'p degin. Man seni xursand qilaman, ukajonim. Mana, ol. Mana shuni ol. Hozir kelamiz. Shu paytgacha siz menga ziyofat berdingiz. Bugun sizga man ziyofat beraman. Butun umr esingizda qoladi. Rostdan. Ha, rostdan. Mana, puldan g'am yemang. Mana. Qani, qani, ketdik. Senga Majnun kabi parvona, boshimni aylantirgan. Mana. Ofitsiant! Ofitsiant! Xush kelibsizlar. Alohida bir kabinang bormi? Hamma joyimiz band. Yo'qmi? Buni qarang. Bir maza qilamiz degandik. Bu ham o'xshamadi ya, buni qarang. Odamni ko'pligini qarang. Mehmon qilmoqchi edim ha. Uzr, uzr endi. Jonginam, biz borku. Mana bu siz uchun. Bizga alohida kabinka qilib bering, to'g'rimi, jonim? Pul bo'lsa, cho'ntakda qani? Jest qilamiz, opajon. Ha? Oh. Ha, o'lsin ha, korrupsiya. Korrupsiya o'lsin.